Junko Furuto, insoniyat tarixidagi eng dahshatli o'lim egasi. Bitiruv oqshomi inson hayotidagi eng unutilmas voqealardan biri bo'lib, ayniqsa qizlar unda ertakdagi malikalardek ko'rinishni orzu qiladi. Imkoniyatlar cheklangan bo'lsa, qo'shimcha peshona terini to'kishga to'g'ri keladi. Yosh Junko Furuto bejirim libosga pul ishlash uchun yarim kunlik ish topdi. U ota-onasi, akasi va ukasi bilan birga Saitama prefekturasining Misato shahrida yashagan. Qiz 1972-yilda shu yerda tug'ilgan. Junko tengdoshlariga nisbatan ancha jiddiy, yaxshi o'qirdi. O'qishini kollejda davom ettirishni rejalashtirgan. Junko bu kabi kechalarda qatnashmagan bo'lsa-da, uning maftunkor chehrasi maktab bezorisi Hiroshi Miyanoning e'tiborini tortdi. Yigit Junko'ni uchrashuvga taklif qilib, tortinchoq qizni hayratda qoldirdi. Uning ochiq-oydin manmanligi va obro'si Junko'ga yoqmadi. Shu bois, xushmuomalalik bilan, lekin qat'iy ravishda taklifni rad etdi va Hiroshining g'azabini qaynatdi. Bungacha hech kim Hiroshining gapini ikki qilmagan, chunki u Yakuza to'dasi bilan aloqador edi. Yaponiyada ushbu shafqatsiz va kuchli to'daning nomini eshitgan har qanday odamning oyoqlari qaltirardi. Shuning uchun Hiroshi qanday bo'lmasin, Junko'ning hayotini izdan chiqarishni o'ylab qoldi. Bir necha marta u Junko'dan o'ch olishga urinib ham ko'rdi, ammo uddasidan chiqa olmadi. 1988-yilning 25-noyabrida uydan chiqib ketgan Junko boshqa qaytmadi. Kechki payt soat taxminan 8dan 30 daqiqalar o'tganda Hiroshi do'sti Nobuharu Minato bilan birga mahalliy ayollarni talon-taroj qilish va zo'rlash niyatida shahar bo'ylab izg'ib yurishardi. Ular to'satdan yarim kunlik ishini tugatib, velosipedda uyga qaytayotgan Junko Furutoni ko'rib qolishadi. Hiroshi aslida ham xuddi shunday qulay fursatni kutayotgandi. Uning buyrug'i bilan Minato Junko'ni velosipeddan yiqitib, darhol voqea joyidan qorasini o'chiradi. Hiroshi tasodifan bu hujumga guvoh bo'lganini bahona qilib, Junko'ga yaqinlashadi va uni xavfsiz joyga olib o'tishni taklif etadi. Junko uni oldinda mudhish voqealar kutayotganini bilmay, bu taklifni qabul qiladi. Qiz yigitning izmiga bo'ysunadi. Hiroshi uni yakuzalar bilan pinhona uchrashib turadigan eng yaqin omborga yetaklayotganini bilmasdi. Bu dahshatli qiynoqlar, chidab bo'lmas og'riq va istiroblarning boshlanishi edi. Hiroshi ishonuvchan o'quvchi qizni tashlandiq omborga olib borib, o'sha yerda unga tashlanadi va nomusiga tegadi. Shundan so'ng ruhiy tushkunlikka tushgan hamda qattiq qo'rqqan jabrlanuvchi qizni bir do'stining uyiga olib boradi va chordoqqa chiqarib bog'lab qo'yadi. So'ngra uni o'ziga o'xshagan betayin, yosh bezorilar qo'liga ayshu ishrat uchun topshiradi. Ular orasida Nobuharu Minato, Yasushi Watanabe, Jo Aguara, Tetsuo Nakamura, Koichi Iharalar boradi. Jinoyatchilarning yoshi 16-17larda bo'lgan. 27-noyabrda Junko'ning ota-onasi qizining yo'qolganligi haqida politsiyaga murojaat qiladi. Qo'shimcha tergovga yo'l qo'ymaslik uchun o'g'rilar uni onasiga qo'ng'iroq qildirib, do'sti bilan qochib ketgani, xavfsiz joyda ekanini aytishga majbur qilishgan. Bezorilar qizni qayerda yashashini bilishi, agar qochishga harakat qilsa, yakuza a'zolari oilasini o'ldirishini aytishadi. Junko onasidan yana politsiya uning ortidan tushmasligini so'rashga majbur bo'ladi. Junko ko'pincha Yaponiyaning ayozli qishining havo harorati 0 dan pastga tushgan kunlarida ayvonda yalang'och uxlashiga to'g'ri kelardi. Ba'zan uni muzlatkichda soatlab o'tirishga majbur qilishardi. Shunda ham u deyarli qochishga muvaffaq bo'lgandi. Bir kuni u telefondan qo'ng'iroq qiladi-yu, ammo gapirishga ulgurmaydi. Hiroshi uni to'xtatib qoladi. Politsiya qayta qo'ng'iroq qilganida Hiroshi ularga qutqaruv xizmatiga xatolik yuzasidan qo'ng'iroq qilinganini aytadi. Qilmishi uchun Junko'ni sham alangasi bilan qiynash orqali jazolaydilar. So'ngra oyoqlariga yonuvchi suyuqlik sepib, qochishga uringani uchun jazo sifatida yoqib yuborishadi.
O'sha paytda bezorlar u bilan allaqachon 100 martadan ortiq jinsiy yaqinlik qilishga ulgurishgan edi. Doim och va yalang'och qoldirilgan. Kundan kunga g'ayri-insoniy tarzda kaltaklashar va tahqirlashardi. To'daning boshqa a'zolari ham uni jinsiy zo'rlash uchun kelishardi. Ular qizning qo'llarini shiftga bog'lab, shikastlangan ichki a'zolaridagi qon og'zidan oqib chiqquniga qadar tanasidan boks qopi sifatida foydalanishardi. Ba'zan burni qonga to'lgani bois faqat og'zidan nafas olishning iloji bo'lgan. Ular shafqatsizlarcha kaltaklashdan to'xtashmagan. Qiz bechora begona jismlarning zarbi, shuningdek tamaki va olov yondirgichdan hosil bo'lgan kuyish natijasida ichki hamda jinsiy a'zolari qattiq shikastlangani bois hatto peshob qilishga qiynalgan. Chap ko'kragini ombur bilan uzib olishgan va badanini tikuv ninalari bilan teshib tashlashgan. Yuzi tanib bo'lmas darajada shishib ketgan. Tanasi ham qattiq shikastlangan va sassiq hid anqigan. Bu holat 4 nafar yigitlarning ayollarga nisbatan xirsini yo'qolishiga olib kelgan. Natijada yigitlar Furuto singari ishdan uyga qaytayotgan 19 yoshli ayolni o'g'irlab ketishgan va jinsiy tajovuz qilishgan. Junko yangi yil bayramini tilka pora etilgan va deyarli jonsiz tanasi bilan yolg'iz nishonlaydi. U o'rnidan tura olmagan. Uzluksiz qiynoqlardan charchagan Junko Furuto o'g'rilardan uni o'ldirishlarini iltimos qiladi. Lekin bu iltimosni bajarishmadi. Aksincha, 1989-yilning 4-yanvarida ular qizni pasiyans mahjong o'ynashga taklif qilishadi. Qiz o'yinni yutadi. Bu esa yigitlarni g'azabini battar qo'zg'atadi. Uni yana jazolash uchun o'rnidan turg'azishadi va oyoqlariga tayoq bilan urishadi. Savalashdan to'xtashmaydi, hatto qorniga ham temir gantel bilan tushirishadi. Sollari, qo'llari, yuzi va oshqozoniga yonuvchi suyuqlik sepib, so'ngra yoqib yuborishadi. Junko olovni o'chirishga harakat qilgan, biroq asta-sekin holdan toyib, kuchi yetmay qolgan. So'nggi qiynoqlar 2 soatcha davom etgani xabar qilingan. Oxir-oqibat Junko orttirilgan jarohatlar, o'sha kundagi og'riq ta'siri hamda yolg'izlik azobida vafot etadi. Baxtsiz qiz 1.5 oyni asirlikda o'tkazdi. Shu vaqt davomida razillar nafaqat unga nisbatan o'zlari jinsiy zo'ravonlik ishlatishgan, balki do'stlariga ham tortiq qilishgan. Aslida yuzlab odamlar bu mudhish jinoyat haqida bilgan, ammo birortasi yakudzaning qasos olishidan qo'rqib xabar bermagan. Qizning o'limidan 24 soat o'tmay Minato akasiga qo'ng'iroq qilib, Junko o'lganini yetkazadi. Guruh qotillik uchun jazolanishidan qo'rqib, uning jasadini choyshab ko'rib, yo'l sumkasiga joylashadi. Keyin sumkani 55 litrli bochkaga solib, ustidan beton quyishadi. Soat taxminan 8:00 ular bochkani mashinaga ortib, Tokiodagi Koto haydalgan yer hududlariga tashlab ketishadi. Jinoyat tasodifan fosh etildi. 1989-yilda shaharda yosh ayol va uning go'dak o'g'li o'ldiriladi. Miyano shubha ostiga tushib, guvohlikka chaqirilgan. U nima bo'layotganini tushunmay, qo'rqib ketadi va maktab o'quvchisi, ya'ni Junkoning jasadi qayerdaligini aytadi. O'sha paytda haliyam qizni berkinib yuribdi deb o'ylashgan. Bir necha oy o'tgach, 3 asosiy ayblanuvchi hibsga olingan. Miyano 25 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Nabuharu Minato, Yasushi Watanabe va Jo Agura 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum etilgan. Yapon qonunlariga ko'ra, bu ko'proq yengil jazoga o'xshaydi. Aftidan jinoyatchilarning mafiya to'dasi bilan aloqadorligi rol o'ynagan. Ozodlikka chiqqandan keyin Miyano ismini o'zgartirib, yakudzalar safiga qaytgan. Junko Furutoning onasi qizining boshidan kechirganlarini yangiliklardan tafsilotlari bilan birga eshitganidan so'ng ruhiy davolanishga majbur bo'lgan va aqliy jarohat tufayli hushini yo'qotgan. Garchi dahshatli harakatlarning asosiy aybdorlari mana shu 4 jinoyatchi bo'lsa-da, ular taklif qilgan jinoiy guruhning 100 ortiq a'zolari Junko Furutoni zo'rlagan va qiynoqqa solgan deb taxmin qilinadi.
u 400 ga yaqin jinsiy zo'rlanishni boshidan o'tkazgan. Bir marta u bir yo'li 12 nafar erkakning jinsiy tajovuziga chidashga majbur bo'lgan. Ba'zi sheriklar rasman aniqlangan. Jumladan Tetsuo Nakamura hamda Koichi Ihara jabrlanuvchining tanasida va tanasining ichida DNKsi topilganidan keyin zo'rlashda ayblanishgan. Ihara'ning iddaosicha, go'yoki u Junko bilan jinsiy aloqa qilishga majburlanganimish. Minato'ning uydan chiqib ketganidan so'ng, u akasiga barcha voqealarni aytgan. Shundan keyin akasi bu haqda qizning ota-onasiga xabar bergan va ular politsiyaga murojaat qilishgan. 16 kuni Minato'ning uyiga 2 politsiyachi jo'natiladi. Ammo ichkarida qizning yo'qligi haqida xabar yetkaziladi. Politsiya uyni ko'zdan kechirish taklifini rad etadi. Chunki taklifning o'zi hech qanday noxush narsa topilmaganiga yetarli dalildir. Keyinroq ikkala zobit jamoatchilikning qattiq noroziligiga uchraydi. Agar ular chindan ham uyni tintuv qilib, Junko Furutoni topishganida, uning ko'rgan azoblari atigi 16 kun davom etgan, so'ngra jarohatdan tuzalib, hozirda yashayotgan bo'lardi. Ikki zobit ish tartibiga rioya qilmagani tufayli ishdan bo'shatildi. Bo'lajak ish beruvchilar Junko Furutoning ota-onasiga qizlari sevgan kasbning egasi bo'lishini anglatadigan maxsus kiyim sovg'a qilishadi. Maxsus kiyimi rizolik uchun qizning tobutiga qo'yiladi. Junko'ning dafn marosimi 1989-yilning 2-aprelida bo'lib o'tdi. Junko'ning fojiali o'limidan so'ng ko'plab odamlar unga aza tutish uchun yig'ilishdi. Qizning xotirasiga bag'ishlangan qo'shiqlar, filmlar, kitoblar va hatto qo'shiqlar albomi ham bor. Bitiruv chog'ida maktab direktori uning ota-onasiga qizining o'rta maktabni tugatganligi haqida shahodatnomani topshirdi. Do'stlari hali hamon u bilan o'tkazgan vaqtlari haqida to'lqinlanib eslashadi. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.